Bu videoni olishdan maqsad bizning avtomatik seksiyali darvozalarimizni qanchalik sifatli, mustahkam va ishonchli ekanligini ko'rsatib berish. Darvozalarimiz yuqori sifatli materiallardan ishlab chiqariladi. Barcha mexanizm va aksessuarlari zamonaviy texnologiyalar asosida tayinlangan bo'lib, uzoq muddat, yillar davomida xizmatinglarni qiladi. Ob-havoning issiq sovug'i, yomg'ir va shamolliga chidamli va bardoshli. Qulayliklari pult yoki telefon orqali boshqariladi. Eng asosiysi, xavfsizlik tizimi yuqori darajada. Har bir mahsulotimiz rasmiy 3 yil kafolatga ega. Sendvich panellarimizga bo'lsa ishlab chiqaruvchi zavod tomonidan 10 yil kafolat beriladi. Xonadoningizga yoki biznesingizga xuddi shunaqa sifatli zamonaviy avtomatik seksiyali darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda telefon raqamlar qoldiramiz. Telefon qilsanglar, borib chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Mir Avtomatika kompaniyasi har doim mijozlar uchun eng zo'r va eng sifatli mahsulotlarni tavsiya qiladi. Hammanglarga rahmat.